o'ynaymiz. Omad yor bo'lsin. Shu yergacha yetib kelishdi. Endi maqsad faqat g'alaba. Ketdi start final uchrashuvi U17 Osiyo Kubogi tashlandi. Birinchi Saudiya, keyin O'zbekiston. Mana bu yerda jang ham bo'lyapti. 3-raqamda Nosir Alfixonim, 20-chi Abubakar Abdurahmon Said bo'ldi. E'tiborimizni Toyib shahridagi o'yinga qaratamiz. Bizning imkoniyat ichkariga uzatma mayda pas bor, imkoniyat yiqildi. Penalti berish kerakmi? Yo'q. Pofni 2 xil bosib o'tishdi. Mana bu yerda esa saudiyaliklar jarima maydonchasiga kirishdi. Darvozabonimizdan ishonchli o'yin. Lekin xavfli tarzda zarba yo'llay oldi. Mana Herve Renar Saudiya Arabistoni terma jamoasini qayta qabul qilib olgan mutaxassis. Renar biz uchun sal va mana bu yerda yelka-melka bahs. Bahodirxonov Matariga qarshi. Yo'q. Borda. Yaxshi, chiroyli Sasenbayev ichkariga uzatma va o'tib ketyapti. Darvozabon hozir zarbalar. Mana imkoniyat. Chap qanotdan jarima maydonchasiga ichiga kirdik. Zarba bor. Himoya qaytarmoqda. Qo'liga tegmadi. Mayli, keyin ko'ramiz. Yana bir zarba. Mana murabbiyimizni eslagandik, uni bizga namoyish etishni ortga, endi esa ichkariga. Bunisi ham aniq. Aylanib oldi futbolchimiz. Mana imkoniyat. Bu Hasanov. Hasanov u ham aylandi. Pas bor zarba. Voy, yo'q o'yin. O'ng qanotdan O'zbekiston hujumi va ichkariga Sodiqov. Yaxshi pas, yaxshi fint, yaxshi fint zarba. Mana sizga joyni to'g'ri egallab qoldi. Jarima maydonchasi. Mana bu yerda qarshilik ko'rsatish zarur. Qisqa masofada birinchi marotaba o'ynashyapti va xavfli chiqdi. Darvozabon chiqib, xavfni. Rustamjonov qanday o'ynadi? Qarang, ishonch. Endi bilmadim. Sasenbayev bo'ydor va kurash davom etganda g'alaba qozonishi mumkin edi, ammo maydon torlik qildi. Saudiyalik futbolchi esa o'sha maydonga dumalab qaytib olyapti. Nima bo'lyapti? Nima bu? Nurbek u yerda nima qilgandi o'zi? Buni ko'ramiz hozir. Hozircha bilinmadi nima qilgani. Nimaga ta'sir qiladi? Endi tushunarli nima deyapti. Ismoilov bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti. Ismoilov o'zing chiqib ketyapti. Hech qisi yo'q. Ha. Nurbek Sarsenbayev musobaqani zo'r o'tkazgan futbolchilardan biri va hozir yanada jipslashamiz. Endi ko'payib ketmasin, iltimos. Muhammadali Musaxon hozir bizga mana nihoyat muxlislarimiz namoyish etilyapti, lekin qachon namoyish etilyapti? Qizildan keyingi kayfiyat. Voy, xursandchilikda emas. Mayli. Ma'nosida yana boshqa futbolchilar bor o'sha. Raqibning imkoniyat. Qaror hakam jang chiqardi deydi.